Assalomu alaykum, Olim Sulaymonov YouTube kanalidagilar, muxlislar, vatandoshlarim, Rossiyada, o'sha chet eldagilar, O'zbekistondagilar, butun O'zbekiston viloyatidagilar Kalmon otadan o'rganishimiz kerak. Ham ular mahalla raisi, ham tadbirkorlar, ham fermerlar, ham yoshlari ulug' inson deb o'sha takliflariga binoan va sizning taklifingizga binoan yana Toshkent viloyati Chinoz tumaniga tashrif buyurdik. Kalmon otadan chorvani rivojlantirish uchun, parrandachilik rivojlantirish uchun, xalqimizni ish bilan ta'minlash uchun shu Rossiya, Qozog'istonlarda chet elda o'zbek xalqimiz ish qidirib, pul qidirib yurmasin deb o'sha ota-onasini yonida, bolalariga tarbiya berib, otalarini, onalarini ko'zini yonida uyiga borib kelib yashasin deb o'sha yaxshi tajribalarini biz o'rganishimiz kerak. Shu fermerlar ham, klasterlar ham o'rgansin, tadbirkorlikka o'rgansin va hozirgi kunda O'zbekiston xalqimizni boqimandachilikka emas, xalqimizni o'sha baliq tutishga, chorva mol boqishiga, o'sha qo'y boqsa, parrandachilik qilsa tuxumi bo'ladi, puli bo'ladi. Hech qachon mana Kalmon otam aytgandek, hokimiyatdan, davlatdan boqimanda bo'lmaydi. Bu o'zbek xalqi uchun bu yordam so'rash, pul so'rash ham bu juda anaqada uyatli bo'lgan. Endi o'sha hammasini taqqoslab tajribalardan kelib chiqib, mana butun O'zbekiston xalqiga ish bilan ta'minlash bo'yicha, chorva bo'yicha addelni, paranda bo'yicha addelni nimadan boshlash kerak? Klasterlar ham o'rganish kerak, fermerlar ham o'rganish kerak. Shu masalasida o'z maslahatlaringizni bersangiz. Rahmat. Avvalambor mahallamizga xush kelibsizlar. Mana sizlar bilan ancha vaqtdan beri suhbatlashib, muammolarni birgalashib ko'tarib chiqayapmiz. Bugun ham yana o'zimning tajribamda o'tkazgan aholilarimizni, ham qishloqlarimizni, ham shaharliklarimizni, O'zbekiston xalqini uzoqlarga bormay, o'z uylarida, o'z oilasining oldida yashab, sharoitini yaxshilash shu mumkinligi to'g'risida bir ikki og'iz o'zimning maslahatimni bermoqchiman. Tajribalaringiz asosli. Azizlar, mana shu vaqtgacha ota bobomiz qishloq joylarda yashab kelgan paytida har bir xonadonda moli bo'lardi, tovug'i bo'lardi, qo'yi, echkilari bo'lardi. Ana shunga sharoitlar bo'lardi. Agar mana qariyalarning ko'pi bilardi, mana shu qishloqda turganlar magazindan, bozordan to'lka yog' bilan qand, shakar sotib olardi. Qolgan narsalar hammasi o'z oilasida, o'z agrarida yetishtirilardi. Non ham uyda yopilardi. Non ham uyda, aytyapmanu, hamma narsa to'lka shakar bilan tuz olardi, gogurt olardi, yog' olardi. Qolgan narsani hammasini, ko'pincha yog'ni ham o'zida chiqardi. Ammo hozirgi kunda biz hammamiz mana shu narsani qilmasdan ko'plarimiz boqimanda bo'lib, dangasa bo'lib, agaratlarimizdan kerakli hosillarni olmasdan shu ahvolga yetib keldik. Uylardan baraka o'chib, chunki hamma narsaga mana bu baraka o'chishi, uylarda oilaviy janjallar bo'lishi, yetishmovchilik, hammasi yetishmovchilikdan kelib chiqadi. Ay shu yetishmovchilikni bo'lishi uchun oilalarda mana shu men aytgan narsalar bo'lishi kerak. Birinchidan, mana har bitta xonadonda, qishloq joyida, aholi turgan joylarda 2 sotikdan to 12 sotikgacha har bittasini hovlisida joyi bor. Yer bekor yotmasin. Yer bekorga yotmasin. Ana shu yerda mana shu men ko'rsatgan 1.5 ga 2 razmerda temir setka berib, shunda 30-35 tadan tovuq ushlab tursa, mana shu narsa bitta oilani boqadi. Bitta odam ish bilan ta'minlanadi. Daromadi qancha mana hozir? Mana qarang, bitta agar tovuq 30 ta tovuq bo'la turgan bo'lsa, o'rta hisobda bo'la turgan bo'lsa, bir yilda bitta tovuq o'rta hisobda 365 kun bo'la turgan bo'lsa, 200 ta tuxum beradi. Ana, bitta tovuq. Bitta tovuq. 30 ta bo'la turgan bo'lsa, uzo bir yilda 6000 ta tuxum beradi. Qarang. 6000 ta tuxumingiz hozir 2 so'm 2000 ga bo'lganda o'rta hisobda.
12 milyon pul bo'ladi. Ana 12 milyon. 12 milyon pul bo'ladi. Hech qanaqa davlat korxonasida, ishxonalarda Rossiyada ham borish kerak emas. 12 milyon. Bu degani 1200 1000 dollar degani. Bitta odamga. Bu parrandachilik. To'liq parrandachilik bo'yicha. I yana bitta narsasiga e'tibor beringlar. Mana shu uyda tovug'i borlarning uyda hamma vaqt nima dedi? Tovuqqa beradigan, yetti xazinaning biri, tovuqqa beradigan hamma narsa yetishtirsa bo'ladi agar atingizda. Mana shu misol uchun kartishka pochoq, piyoz pochoq uyda ovqat tayyorlayotganda ham o'sha yem bilan qorishtirib tovuqqa beriladi, sousini, pochog'i, piyozni ham pochog'i, hovlidagi chiqqan o'tlarni ham to'g'rab berib, to'g'rimi? Ha, dasturxondan chiqqan ushoqlarni ham tashlasangiz tovuq yeydi, it yeyolmas ham. Shuning uchun bu narsani hozir tovuqchilikni rivojlantirishni yo'lga qo'ysak, shuni sirini ayting. Mana qarang, siz mana shu mahallada o'zingizning uyingizda tajriba qilib, mahallada boqimanda Rossiyaga ketganlarni pul ber, yordam ber deganlarni uyiga siz nima berdingiz? Shuni bir ko'rsatib aytib bering. Men shu narsani qolayda 36 ta setka qilib, oldin uyingizda qildingiz. O'zim uy qilib mahallada 36 ta xonadonga tarqatdim. Tovuqlarim bilan olib borib berdim. Bir yilda hammasi okupitsiya qildim. Ya'ni qilingan sarflar hammasi joyiga keldi. Bitta narsani xato qilganmiz ekan, o'yinda uni vaqtida emlab turish kerak ekan. Ana shu narsani yanagi yilga kelgan paytda emlash o'rganib, u bilmaganmiz. Endi hozir tajriba bor. Hozir tajriba bor. Shuning uchun hozirgi hukumatimizning rahbarlar shu narsaga e'tibor berib, mana shu narsani agar yo'lga qo'ysa, ayniqsa mana fermerlar, fermerlarning o'zlarining ishchilari bor. Har men taklifim har 10 gektar yerga yer 10 gektar yeri bor fermerga bittadan setkani qilib berilsa, ishchilariga bersa shuni. U ishchilariga bersa, i shuning ichida 30 tasidan tovug'i bo'lsa, bilasizmi, misol uchun o'rta hisobda men aytayapman, hozir bitta rayonga, misol uchun respublikada 200 dan oshiq rayon bo'la turgan bo'lsa, shundan 160 tasi qishloq joyda joylashgan. Shularga agar o'rta hisobda bera turgan bo'lsak, 2000 tadan rayonga tarqata turgan bo'lsak, hisoblab ko'ring, 160 taga 2000 tadan bo'lsa 300 20 ming bo'ladi. 320 ming ishchi ish joyi ta'minlanadi. Mana buni Toshkent viloyati Zoir Toirovichga, Qishloq xo'jalik vazirligiga mana bu yordam. Oldin nima qildi? Prezident qaror chiqardi, to'g'ri taklif berdi. O'zimni uyimda ham tovuq boqaman, tuxumlarni bozorga chiqaraman. Yarmini nevaramiz o'zimiz yarmini chiqar. Lekin shuni bilar bilmay odamlarni uyiga 100 ta tovuqni kiritib yubordi, setkasini olib kirib berishmadi. Yemini olib kirib berishmadi. A ular nobud bo'ldi, mushi yeb ketdi, it yeb ketdi, yo'qotishdi, o'ldi, harom o'ldi, boshqa qildi. A bu setkada, mana qalmoq otadan o'rganinglar. Oldin setkasini ta'minlab berish kerak. Setkasiga keyin tovuqni olib kirib qamash kerak. O'sha yerda suvini, yemini berib, tuxumini olish kerak. Ayashang, chunki mana shu tovuq agar hamma qishloq joyda agarat bor. Agar u setkaning ichida ushlab turilmasa, agaratni yomon qilib tashlaydi. Keyin eng yomoni Kalmon ota mana shu o'rganmali, tajribali odamlardan maslahat olmay, har bitta xonaga 33 milliondan, 30 milliondan, 100 milliondan berishdi-da. Kreditni ham to'la olmadi, to'g'li ham nobud bo'ldi. Buni 500 ming, 1 millionga setkasini qilib berib, oldin setkasini har bitta xonadonga olib kirib berib, keyin tovuqni qamab berib, yemini olib kelib, qanaqa boqishini sizga o'xshagandan o'rganib bersa, kreditni, shu kreditni ham qaytardi, xalqimiz ham xonavayron bo'lmasdi. Hozir shu kreditni to'la olmay, hamma Rossiya, Qozog'istonga chiqib kelib, chorvaga olgan, parrandaga olgan kreditini haligacha to'layapti. A bular boy bo'lmadi, bular kambag'al bo'ldi. Rossiyaga chiqib ketishga majbur bo'ldi, to'g'rimi? Eng qizig'i, mana hozir chorvalarda odamlarga qanchadan pul to'latib berdi. O'rtada eng foyda qilgan kim bo'ldi? Posrednik deymizmi? O'rtakashlar. Ta'minotchi. Ta'minotchi o'rtakash. Aldingizmi? Ana shu o'rtakashlar u borib
Şunu aytib berib, kasal pasal mollarni olib kelib, odamlarga o'tkizib ketishdi. O'ladigan parrandani tiqib ketishdi, tovuq qilmaydigan, yegan 30 100 million pul ajratilgan bo'lsa, 50 millionni cho'nchakki ta'minotchilar olib, 50 milloncha o'zi kambag'a boy bo'laman, ish bilan ta'minlanmaydigan xonadonni ko'p kunduzi tanib ketishdi. Ta'minotchi degan narsani olib tashlash kerak. Olib tashab, mana shu insonligilarga foizini ham pas qilish kerak. Javobgar shu olayotgan inson bo'lganidan odam bo'lgani uchun shunga prema berilishi kerak. O'rtasikashlik. U borib, mayli, ko'rsin. Shu agar misol uchun ishonmay turgan bo'lsa, mahalla komitetini qo'shib bersin, shunga nazorat qilsin deb. Ammo shu insonlar shu Bergan purgan bozordan o'ziga yoqqan kerakli molni oladi. Ana o'shanda rivojlanadi. Endi eng keraklisi mana hozir misol uchun qancha yigitlarimiz chet davlatlarda yuribdi. Xorzor bo'lib. Ammo mana shu har bitta xonadonda qishloq joyda aytganda 2ta, 3ta, 4tadan buqa mol boqsa bo'ladi. Oldin shunaqa edi-yu. Oldin shunaqa edi. Hozir shuni hech kim qilmayapti-da. Shunga boyagiday go'shtni ham importga olib kelganmiz. Tovuq go'shtini ham importga olib kelganmiz. Sharoit yaratib berilmayapti. Tushundingizmi? Mana Kalmoqda yana bitta narsa-da. Mana o'zingiz gapiryapsizki, mana bizani uyimizda ham, sizni uyingizda ham har bitta mahallada buqasi bor edi, moli bor edi, har yili tug'ardi. Uni 2 yil boqib buqa bo'lsa bozorga go'shtga topshirardi, g'unajim bo'lsa sigir qilardi, bitta sigiri 2ta bo'lardi, 2tadan 4ta bo'lardi. Sutini sotsa pul edi, qatig'ini sotsa pul edi, qaymog'ini sotsa yog'i hammasi o'zidan chiqyapti edi. Hozirgi kelayotgan go'shtlar Ukrainadan, Belarusdan kelgan yana chetdan valyutamiz chiqib ketyapti. Shunga bir o'zingiz munosabatingiz ayting. Ha, eng yomoni ishlab chiqarish o'zimizdan bo'lmagandan keyin haligi yotib yeganga deydi, tog' chidamaydi. Hammasini sotib olavergandan keyin valyutamiz ketadi. Shuning uchun valyutamizning qadri yo'qda. So'mimizni qadrlansizga olib kelyapti. Ha, chunki agar biz ishlab chiqarishni mana shu yerda qilsak, boyagi narsalarni hammasini o'zimiz yetishtiradigan bo'lsak, biz mol go'shini, qo'y go'shini, paranda go'shini eksport qilib valyuta chiqaramiz. Eng qizig'i yana mana Rossiyadagi boshqa joylardagi kelgan mehmonlar O'zbekistonning molining go'shti shirin deydi. Solnichniy O'zbekiston, sochniy u vas mясо deydi. Ana shularga biz e'lon qilishimiz kerak. Men hozir mana shu agar mana shu ko'rsatuvni ko'ra turgan rahbarlarga iltimos qilardim. O baraka topqirlar, agar o'zlaringizning rayonlaringiz viloyatingizdagilar rivojlanishni xohlasalaringiz mana shu sharoit xalqqa sharoit yaratib beringlar. Mana oldin kolxozlar bo'lganda, sovxozlar bo'lganda mol fermalar bo'lardi, ularga yer ajratilardi. Yem olib borib berilardi, shunqa olib borib berilardi. Shu aholini go'shti, tovug'i, parandachilik, chorvachilik rivojlansin deb uyimizga kelib to'kib ketardi. Bilamizmi? Yani, hozir shu narsalar yo'qdi. Hozir to'rga nima deydi? Quruq hisobot. Tepadagi kuch yong'oq. Tepadagi dannilarda u yoqdan buyruq keladi, shuni qilsa shunga qarab o'tirib turib, qilma desa qilmaydi-da. Kalmoqda yana mayli, go'sht masalasi ham, paranda ham, mol go'shti ham chet eldan juda katta valyuta evaziga kirib ketyapti va summamizni qadrsizga olib kelyapti. U mayli. Kartochkani aytmaysiz. Vot mana o'zimiz kartochka butun O'zbekistonda Parkent kartochkasi bor edi. Surxondaryo kartochkasi bor edi. Boshqa viloyat kartochka bo'lardi. Hozir shu kartochkalarni nimaga biz import qilib olib kelyapmiz? Sababi, buni bilasizmi sababi? Mana shu tepada o'tirgan kaliglar ko'plari shapkani olib ketsa kallani olib kelyapti. Undan ham boshqa mana shu qishloq xo'jaligida yetishtiradiganlardan do'la ololmasdan chekadan olib kelganlardan do'la oladi. Demak, valyutani u yoqqa chiqarib o'tkazib, atkatini olib. Atkatini o'zlariga olgani uchun yashirin hisob. Kecha prezidentimiz aytganda yashirin hisob. Ular demak, faqat o'zini o'ylab davlatni, prezidentimizni o'ylamayapti. Xalqimizni shu kunga tushganini o'ylamay, faqat o'zini anaqasini o'ylayapti. Shu. Demak, kecha ko'chani yo'q qildik. Mafiyoz o'zini davlat ichidan davlat yashagan, davlat o'zini kuchini ko'rsatib, bir kunda ko'chani yo'q qildik. Endi mana shu o'zini o'ylab, prezidentning farmoyishini bajarmagan, xalqni shu kunga tushirgan, chorvani o'sha paxtani qo'shib yozib,
pillani qo'shib yozganlarga chora ko'rilishi kerak. Endi Moskvaga doklad qilmayapmiz u. O'zbekistonda nima kerak bor? To'g'risini ayting. Paxta qo'shib yozilish bo'yaptimi? Bo'yapti, bo'yapti. Pilla qo'shib yozilish bo'yaptimi? Qishloq xo'jaligida bunaqa ishlash kerak emas. Men Shuhrat G'aniyevni juda hurmat qilaman. Shularni tozalang. Qo'shib yozgan bu yana ishsizlikka olib keladi. Yana xalqimiz chet elga 7 million xalqimiz Amerikaga, Yevropaga, Qozog'istonga borib bolalarga tarbiya bera olmayapti. Jinoyatga yo'l qo'yib qo'yibdi. U yoqda xorzor bo'yapti. Kecha Rossiyada emaylatyapti. Bu nima degan gap? U muhojir yurtdagi o'zbek, qirg'iz, qozoq, tojiklarni emaylatayotgani yo'q. Butun musulmon davlatini O'zbekiston xalqini emlatyapti. Nimaga Amerika Velik Britaniya pasportini ko'rsa buni qo'yib yubor dedi. Nimaga O'zbekiston fuqarosini tiq dedi. Nima haqqi bor? Ana shuning uchun Rossiyaga ham chiqib ketmaydi. Agar parandachilikdan tuxum shuncha bo'lsa 12 million daromad bo'lsa, chorvadan 100 million 200 million foyda bo'lsa, qaymog'i bo'lsa, sarimog'i bo'lsa, nevaralari, bolalari ota-onasining yonida o'zi non yopib bo'lsa, o'zini go'shi bo'lsa, o'zini puli bo'lsa, har yili buqani sotib, molni sotib boy bo'lsa, nima kerak bor Rossiyaga borish? To'p o'tar, bitta narsaga e'tibor bering. Agar misol uchun har bitta xonada endi o'zi xonadonda mana shu Rossiyaga ketgan bolalar to'rttadan buqa olib boqsa bo'ladi. Bir yilda 8 ta buqani boqsa bo'ladi. Normal qiladirgan bo'lsa qarang, agar mashinalarni qilsa, to'rttadan ikkitasi chistasi o'ziga qoladi. Bunday qoladirgan bo'lsangiz, ikkitani yaxshilab boqsangiz, 20 milliondan 40 million bo'ladi. 40 million sob bitta oilaga foyda bo'ladi. Otaxon, men mahallangizdan ikkita o'sha Rossiyada pul ishlamay kelib, qarz bo'lib, o'lay deb kelgan Qozog'istondan, Qirg'izistondan kelgan 4dan 5 ta sizni mahallangizdan gaplashdim. Uyat bo'lsa ham aytaman, bizning ota-bobolarimiz mana o'zingiz ham uyingizdan bola-chaqalaringizga mol, qo'y, parandachilik qilib qo'yibsiz. 6 sotli yer bo'lsa, teplitsangiz bor, agrotga narsalar ekibsiz. Agar farzandlaringiz yo mahallangizdagilar Rossiyaga borib ishlayman desa, uyat bo'lsa ham aytaman, to'q bormi Rossiyada? Mashdan o'zi agrotingni 6 sotli joyini teplitsa qil, rediska ek, zeling ek, qo'y boq, to'q boq, tuxumini boq. Uyat bo'lsa ham aytaman, endi bu narsani gapirib, biz endi yoshimiz katta, yoshlarga nima deymiz? To'q bormi Rossiyada, Qozog'istonda? Mashta ulardan ko'p topasan. Mana hozir to'q parandachilik o'zida 1200 dollar topsa. Chorvadan 5000 6000 dollar topsa. Bemalol topadi. Bemalol. Siz mana shu mahalladagilarni bitta ikkitasini urishibsiz, birinchi xafa bo'libdi, keyin rahmat debdi. Qozog'istonga Rossiyaga borib kelganlar. Uyidagi mashinasini sotgan, uchastkasini sotgan, mashinada qilib qaytib kelganlar Kalmatiga rahmat debdi. U Rossiyaga ketayotgan hozir. Po'q bormi? Mana bitta to'q boq, mol boq, mana chirchiq bo'yida mol boqqin. Men fermerman. 5 arig anaqa beraman. Azgina xashagini ol. Mana bitta chorvayni boqqin debsiz. Kelib o'sha odamlarni boy qilib yuboribsiz. Mana endi hozir o'lib qolsa ham, otib tashlasa ham, qancha bersa ham Qozog'iston Rossiyaga bormayman deb mahalladan Chinoz tumanidan boshlabsiz. Endi buni Toshkent viloyatidan boshlashimiz kerak. Butun respublikadan boshlashimiz kerak. Viloyat hokimlari, tuman hokimlari hammanglar kelib Kalmatidan o'rganinglar va prezidentimizni Shavkat Miromonovich albatta Chinozga chaqirib qolasiz. Mana shu yem zavodi oldim bor ekan. Shuni gapiring. Eng muhimi mana o'zimizning oldimizda Chinoz tumanida juda katta yem zavodi turibdi. 20 yil pashti bo'lib qoldi deymiz. İşlemeyapti. 5000 6000 ta odam shu yerga kelib ishlagan. Hammalar shu yerda ishlab butun 5 tumanga shu narsa yemlarni yetkazib beryapti. Qarang, eng kamida fermerlardan, klasterdan yetishgan anaqalar fermalar o'sha anaqa yemga chiqariladi, bug'doydan, jo'xoridan. Eng muhimi odamlar o'zlarining agaratlarida makkaylarni yetishtirib, shu yerga topshirib yem olardi. Demak, Rossiya Qozog'istonga borishmasdi. Borish, endi aytaman, yo'q edi. Mana shu yerda hali hozir sharoit yo'q. Sharoit bo'lsa, endi zo'r joyga keldik, otaxon. Sharoit yo'q. Shu zavodni kimdir olib qo'yib, na xalqqa, na o'zi yemayapti, na xalqqa shuni bermayapti. Shuni bitta investor chaqirib, shu yem zavodini tiklasak, butun Chinoz xalqi, Toshkent viloyati xalqi 5000 6000 ta odamni ish bilan ta'minlaydi deb shu taklif bilan chiqyapti. Birinchidan shu aholiga yuqori yemni yetkazib beriladi. Mol boqadi. Chorvachilik rivojlanadi. Parandachilik rivojlanadi. Baliqchilik rivojlanadi. U yemdan baliqqa ham beriladi.
Tovuqqa ham beriladi. Molga ham, qo'yga ham, buqaga ham beriladi. Sut ko'payadimi? To'ppa-to'g'ri. İyi, men yana taklif qilardim, mana shu yem zavodi ishlasa piva, meva ishlab chiqarayotgandan ko'ra mana shu mollarga yem yali qilish kerak. To'g'risida yali qilib. Ana iqtisod, iqtisodni ana shundagina biz hali bo'lamiz. Rivojlanamiz. Bekarga ichkilikka hamma narsasini qilib berib, nabarat oilalarda janjal bo'yapti, ajrimli bo'yapti. Ko'ra, mana shu narsalarga ishlatilsa, i odamlar o'zining agaratidan ko'proq hosil olaversa, ana shunda boy bo'lamiz. Chunki ishlab chiqarish bo'lsa-gina rivojlanish bo'ladi, i cho'nchakda pul bo'ladi. Kalmonati mana endi yana bitta narsani aytib ketayin, siz hali qilib. Mana shu yana bir marta sizning aligingiz orqali hali qilaman. YouTube kanal orqali. Kanal orqali aytaman, chegarani ochish kerak. Chegarani ochib mana shu qishloq xo'jaligi yetishtirgan pomidor, badirin, bolgarskiy nima yetishtirishlarni bozor qozonishimiz kerak. Jo'natadirgan bo'lsak, aholi agaratlar hozir 4 sotik, 6 sotik joylaridan 2-3 martalab hosil olib shularga yetkazib beradi. Oldin shunaqa edi. Shunaqa edi, ammo shuni chiqmay qo'ydi. Hamma boqiman deb qoldi. Aytayapman, hammasi kelib turaman, oqsoqol, unim yo'q, bunim yo'q, yordam bering. Yana bitta zo'r joyga keldik. Oldin o'zini qo'lida pomidor, bolgarskiy, bodringlar ekib, hammaga bonka tarqatdingiz-ku. Shuni gapirib bering. Endi qarang, mana men o'zimning aligimda tajribasidan kelib chiqdim. Tajribamda mahallamga 10 litrlikdan bonka, 1 litrlikdan 10 ta, 2 litrlikdan 10 ta, 3 litrlikdan 10 ta. 3000 ta mahallamga olib kelib tarqatdim. Tarqatdingiz. Pulini dedim, mening fermerim xo'jaligimda ish boshlanganda berasizlar. Yo, paxta terganda shunda berasanlar deb berdim ularga. Ularga aytdim, "Tolka dedim, mana shu agar o'zingning agaratingdan chiqqan mahsulotni haligi tuzlama qilasan. Qishda yeysan shuni." Mana shunday qilib 3000 ta banka tarqatdim. Mana rasmlari ham bor, boshqasi bor. Hammasi xursand bo'lib olib. Mana bu ham tajriba. Hali qilib. Bu qishga oziqa, oziqa. Agar mana ko'ring, mana misol uchun bunday bo'ladigan bo'lsa, 60 litr pashta haligi bo'ladi. Qishqa tuzlama bo'ladi. Mana hozir hamma ayollarimiz, bolalarimiz kam qon haligi nima dedi, nimjon haligi bo'ladi. Chunki quruq non haligini yegandan keyin, ammo bu bo'lsa, mana Yevropa esa yo bo'lmasa Xitoy yo Yaponlarda qarang, chip-chipdan qaytib, realni narsani yeyish kerak. 7-8 xil narsani yeydi. To'g'rimi? Bizniki shuni qilmayapti. Shuning uchun men aytayapman, mana shu har bitta xonadonda eng kamida boyagi 10 ta haligidan bankalardan 30 ta 40 tasini qilib qo'ysa, o'zining agaratidan yetishtirgan pomidor, badring, bolgarskiylardan qishda tuzlama bo'lib, bu qo'shimcha daromad degani. Aptekaga borib dori olmaydi. Organizm baquvvat bo'ladi. Buni hozir qarang, chimchi yesa, yalimdori, pomidor bilan bolgarskiy qovurib olardi, non ustiga surib yeb ketaverardi. Kengani tuxum chiqadi, ichida ikkita qovurib maktabga boradi. Bolani qonni to'q bo'lsa, darsi yaxshi eshitadi. Qonni och bo'lsa, hech narsa qulog'iga dars ham kirmaydi. O'qituvchini ham, o'quvchini ham. O'sha uchun tajribalaringizdan yana o'rgangani kelamiz. Gapiravering. Shu narsalarda qanaqa tajribalaringiz bor? Yo, shu narsalarni qilishimiz kerak. Keyin men yana bitta narsani ko'p joylarda aytayapman. Mana rivojlangan davlatlarga qarasangiz, rivojlangan davlatlarga qarasangiz, hammasi ish joylarga transportda boradi. Mana bu Singapurda olasizmi, Vyetnamda olasizmi, boshqa joyda hamma joyda velosipedda boradi. Bizning hozir paxta yetishtiradigan boshqa joylarimizda hammasi yo'yib boradi. Borguncha obet bo'ladi, qaytguncha kech bo'ladi. Ish unumi yo'q. Chunki vaqt ketyapti. Vaqting ketdi, baxting ketdi. Dunyoda eng narsani hal qiladigan vaqt ekan. Ana shu vaqtni biz tejashni hech kim mana shuni hisobini olmayapti. Men shuning uchun taklif qilyapman. Hozir traktorchiga, suvchiga, ketponchiga, paxtachiga, hammasiga velosiped olib berish kerak. Yashang, kreditga bo'lsang, velosiped olib berilsa, shular o'z vaqtida borib, shu narsalar ishlarini qilib kelsa,
Valla sabit yap verseniz gelişide bir yarım boldurma ot yap gelip mallarına verse İse, ana Arak çetidegi otlarını orup kese malıge. Barı otken deyem, ki otken deyem, iki gün iki vak ot yap gelip. Ham işi kabacarı. Yani vakti orası da bir tanesi yapırken izde bana 2024 yıl geldi. Yanvar tüge vat. Yırtıgın Mart ki vat. Fevral ki vat. Bana hazır yanvar, fevral ki vat. Yanvar tüge vat. Tüge yaptı. Vilayet hakimleri, tuman hakimleri, klasterli, firmalarının pulunu verip koyuyla. Bunların hazır pul vermeyince ketmançıyam, traktörçıyam, ano arıqlarni zo'r qilish kerak, o'g'it berishga o'g'it bermaydi. Hosildorlik yaxshi bo'lmaydi. O'sha uchun fermerlarni pulini bug'doyini oldinglarmi, sotdinglarmi, foyda qildinglarmi, osh bo'lsin. Paxtasini oldinglarmi, tolasini tola qilib sotdinglarmi, kiyim qilib sotdinglarmi, 10 barobar foyda qildinglarmi, osh qildinglarmi. Lekin yashirin sot qilmanglar. Naqdga sotmanglar. Perichilikni bo'lsa, fermerlar pulinglarni olib qo'yadi. O'sha sud qarori bor, ijroga bo'lgan. Pul yo'q joyda bir qadam O'zbekistonda o'zgarish, yuksalish bo'lmaydi. Pul bo'lsa, vaqtida o'sha olganini berishi ham yaxshi bo'lsa, klaster ham boy bo'ladi, firma ham boy bo'ladi. Va taklifim shu bo'ldiki, ijro byurosi, prokuratura, viloyat hokimidan iltimos qilaman, aspal qilganlarni 4 milliard pulini oldingi yil ham, bundan oldingi yil ham 3 yildan beri bermayapsizlar. Fermerlarni ham pulini klasterlar 2 yildan beri, 3 yildan beri berishmayapti. Hozir bu pullar 4 milliard asfalt qilganlarniki tushsa, soliqqa tushadi, soliq davlatni budjet boy bo'ladi. Yashirin iqtisod bo'lmaydi. Fermerlarni ham pulini hozir klaster to'lab bersa, mana sizga o'xshagan 100 ta fermer bo'lsa, 1 milliarddan bo'lsa 100 milliard agar fermerga tushsa, hozir sizlar soliqqa, oylikka, nalogga o'zi chiqarib qo'ygansizlar. Soliqlaringizni ham to'lay olmayapsizlar. O'zingizlarning ishlarini ham qila olmayapsizlar va davlat budjetiga ham juda katta zarar yetyapti. Bu yashirin iqtisod bor joyda davlat butun anaqa jamiyat yo'q bo'lib ketadi. Shu uchun kecha prezidentimiz ham to'g'ri gapirdilar. Biz o'zimizni ijtimoiy tarmoqda jurnalistlar, blogerlar hamma o'zimizni kontentimizni yaratib, o'zimizni kamchiligiga asosli tanqid bilan chiqaylik. Bitgandan keyin ijobiy chiqish qilib va sizga o'xshagan tajribali, yoshi ulug' ham oqsoqol, ham mahalla faoli, ham fermer sifatida takliflaringizni o'rganishimiz kerak va mana ko'p ijtimoiy tarmoqda Kalmoqotadan tajriba o'rganaylik. Nimaga mana shu Chinozda gaz o'chmayapti? Nimaga svet o'chmayapti? Nimaga tartib bor? Botir aka mana kecha viloyat hokimini birinchi o'rinbosari bo'lib qishloq xo'jalikka ko'tarildi. Mana Chinozni obod qildi. Chinoz xalqi rozi. Baliqchilik rivojlandi, chorvachilik, fermer xo'jaligi hammasi rivojlandi. Kecha chopon kiygizib hamma hokimlarni siz tanqid qilardingiz. Lekin Botirni kecha yig'lavorib, duo qilib, chopon kiygizib jo'natdingiz. Lekin qaysi hokim kelsa siz tanqid qilardingiz. Lekin kecha butun ijtimoiy tarmoqda butun mana o'zim hayron bo'ldim. Botir aka bilan telefon qildim. Duo olgan duon oltin emasmi? Mana shu Botir aka tufayli Chinozni qishloqlarida ham chiroq o'chmayapti. Gaz o'chmayapti. Kalmoqotaga o'xshagan odam talab qiladi, so'raydi. Nimaga bu? Xalq qachon rozi bo'ladi? Chirog'i bo'lsa, gazi bo'lsa, uyida ish joyi bo'lsa, ovqati bo'lsa, puli bo'lsa, produktasi bo'lsa, yeydigan go'shi bo'lsa, farzandlarining ish joyi bo'lsa rozi bo'ladi. O'sha uchun Chinoz tajribasini biza butun viloyat bo'yida qilishimiz kerak. Ertaga albatta albatta Zoir Toirovich oldiga borib bu haqda anaqa qilamiz, xudo xolasa. Rahmat, rahmat. Yana bitta narsani aytib ketayin. Mana hozir Chinozimizda yana bitta muammolar bo'lyapti. Sizning kanalingizda juda ko'p marta ko'tarib chiqdingiz. Ayniqsa mana shu radarlar to'g'risida, palasalar to'g'risida. Shu to'g'risida bu xalq oxirgi terisini ishlayapti. Oxirgi terisini ishlayapti. Eng yomoni, eng yomoni. Dakazat qilaman desangiz, siz o'zingizga tap qilishyapti. Chunki ularda qachon sen narushat qilgan joyingdan olar ekan. Ammo
perekroskaga palasaga bosayotgan paytingda qaysi qanday kelayotganing bilan ishi yo'q ekan. Usta omonlik bilan qo'yilgan, lekin sharoit yaratilmagan. Yaxshi. Ha, ko'kda chiqib kelyapsiz. Oldingizdagi mashina odam chiqib qoldi, u to'xtab qoldi, siz to'xtab qoldingiz, sizga jarima kelyapti. Mashina siz ichki ishlar vazirlariga ishonib, rahbarlari yaxshi, ichki ishligilar yaxshi desiz, ayrim ichki ishlar xodimlari, ichki ishlar xodimlariga do'q chirib tiq bu otaxonni olib borib tiq deganda yaxshi ichki ishlar Otabek aytibdi-ya bu otaxon haq bu otaxon to'g'ri gapi gapiradi men ham o'zim tushunmayman boshqa qo'yaman oldin sharoit yaratib qo'yildi mana kecha Dubaydan olishdi Rossiyaga borib kelib oldik oldin stankalar qilingan palasalar qilingan hozir yamaga yamadan tushmaydi deb osiz palasaga tushyapsiz agar yamaga palasaga tushmaysiz balonga tushyapsiz ko'kda yonib kelyapsiz tirbandlik oldingizda mashina to'xtab qoldi ko'kda o'tib qizilga tushib qolyapsiz deb uyog'ini olmayaptida o'shani siz ichki ishlarga men agar narushini qilsam to'layman endi bitta narsa lekin asosli bo'lsa to'layman endi bitta narsani men hali qilganim mana bu chinozimizda bozor oldida 200 metr joyda chap tomonda buyum bozori o'ng tomonimizda dehqon bozori 200 metr joyda ikkita svetofor qo'yildi xalqqa xizmat qiladigan joy shu yerda xohlaysiz xohlamaysiz to'xtatishingiz kerak qayilishingiz kerak keyin to'rtta pishoxot o'tadigan joy qilib qo'yilgan mashinalar o'tishi tirbandlik juda baland agar bu tomonga burilib o'taman desangiz shu palosani bosmasa xohlasangiz xohlamaysiz tushasiz xohlab tushasiz boya siz aytganday bu yoqdan yuraman desangiz yamaga tushasiz shularni men ko'tarib chiqsam ulardan bitta juda bilimdonni kelgan aqlli yigit qotdim buni dedimi shu yoshga kirgan odamni oldin yoshiga kirish kerak men ularga aytdim men unga aytdim mana shu haligidagini ko'rib dedim ko'ryapsan зеленныйдан kelib kirib kelayotganda oxirgi boshidan ko'rsatib keyin nima uchun narushina bo'lganini ko'rsat desa ular bilan ishingiz bo'lmasin dedim nega nima aytdim nega ularnikini sen ma'qullayapsan qani adolat qani adolat shuning uchun sening ham dedim yeyotgan olayotgan oyliklaring harom dedim shu so'zni aytsam meni olib borib qamamoqchi bo'lishdi qani bu demokratiya qani o'rtoq prezidentimiz Shavkat Miromonovichni aytamiz to'g'ri ichki ishlarni xodimlarini GAI xodimlarini milliy gvardiyani hammasini hurmat qilamiz lekin otasi tengi odammi arizalarga ko'ra chaqirtirib shu joyida shuni noto'g'ri yo to'g'riligi to'g'risida xulosa chiqarishga chaqirsa ayrim pogonliklar kelib olib bularga bosim qilibdi endi buni otaxonga butun mahalla murojaat qilgan bularga butun chinoz xalqi butun chinoz xalqi oqsoqol mana shu eng yoshi katta shu ichki ishlarga yozishgan u yoqdan kelibdi otaxon man uzoqdan keldim qani nima muammo keling o'rganaylik qani haqiqatdan san o'zing o'ta olasanmi shu pogon kiyib yuribsan soliqchilarni hisobidan oylik olyapsan oilangni boqyapsan bu otaxon gapirishga haqqi bor olib borib tiq deyishga kimni haqqi bor lekin bunga hozir mana hozir yozib qo'yibsiz po'lat bobojonov zokir almatovga olib kiramiz ichki ish tizimida bunaqa valomatlar oyog'i yerdan uzilganlar o'zidan ko'cha yasab olganlar o'zidan kuchinskiy yasab olganlar bir kun ham ichki ishlar xodimida ishlashga haqqi yo'q mana hozir mana bu arizani ham yozib qo'yibsiz to'ppa to'g'ri mana ichki ishlar xodimlari sizga ertaga jo'natib yuboraman sizga bosim taziq o'tkazishga otasi tengi odamga jen prezident ushlab nima qildi yelkamdan ushlab haligi yetalab olib bordi militsiyaxonaga sizni shu yoshda kel o'g'lim mana bitta ko'rib ber mana bitta yama mana bitta palasa bu yerdan bu yog'ini olmayapti bu yerdan bu yog'iga man ko'kda o'tyapman manga o'xshaganlar o'tyapti shuni to'g'irlab qo'yib beringlar qonuniy bo'lsin keyin sertifikati bormi ruxsati bormi hozir tadbirkorlardan bu narsani olib tashlash kerak men unga aytgan so'zim shu bo'ldiki
Mana shu hozir mana shunday noqonuniy narsani ko'rib bilib turib chora ko'rmasang olayotgan olayotganlarni olayotgan tadbirkorning yeyotgani harom. Sen shuni tasdiqlayotgan bo'lsang, sening ham yeyotganing harom desang, sen men haqorat qilding. Muammo, muammo mana bitta qop ketib, gapga yopishib sizga sizni o'zingizni bor tiqtib jen prezident o'sha bo'ldi. Meni olib bordi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli Po'lat bobojon, hurmatli Zokir Almatov, men ichki ishlar xodimlari uchun jonimni beraman, hurmat qilaman, lekin xalqni himoya qilsin. Zokir Almatovning bitta gapi bor. İçki işle kadımda 25 yıl, 30 yıl işleysen. Halkı himoya qilgin, burnunu qanatmagin, koynunu ortmagin, ulanı dardını eşitgin, ulanı gapını eşitgin. Sen 30 yıl, 40 yıldan keyin formayını asıp koyasan. Cemaatte halkı içi de açtı yürüyorsan, merekede yürüyorsan, tuyda yürüyorsan. Anı olmadı. Başarası kursun, diş giremez. Ortak içki işle de işlegen, ortak Zokir Almatov, Po'lat Bobojonov, ya mesela palancı yedip kucaklar borası. Sizi keçige kem sütkenden ki şu adamı ne madde böyleysiniz? Oğlu istengi, ne var istengi oğlunu? Bana kurmuş. Bana cemiyet. Cemiyet terbiyeni karan, karan. Yaşı içki işle Çınaz bölümü otobekke ben uz minnodarçılığımı bildiremen. Otokanını yeteyle bu şu içki işle opkırgandı. Naçenli milise Çınaz'ı otobeyi otasıge rahmet. Bunlarını korup üyelip getip dedi. Bu otokan hak. Manam xuddi shu yerda yurib, manam ichki ishlar xodimi bo'lsam ham, men bu otaxonni himoya qilaman. Bu odamni qamashga asos yo'q. Birinchidan, bularni tiqtishga haqqi yo'q. Sudning qarori kerak. Ay yashang. Sudga berish kerak. Sud agar sizni shu gapingizni agar jinoyat desa, haqorat desa, sizni sudning qarorisiz, obartiq deyishga haqqi bormi? Men shunga shuning uchun mana xatni tayyorladim-da. Ana buni oborib bering. Yuboraman. Ertaga o'shanga İçki işler kadınları boyunca uzun tekşir anakaları bulunadı. Doğru, adamlarını hakaret kılış gereğmez. Lekin bana keçe içki işler kadınlarını kamerege alış, başka kılış takıklanadı. Ulanı obrilastırgı kıradıp keçe şu kanunu kabul kısaylı. Bütün halk kurtarıladı. Top, hiç kimin hakkı yok. Bunlar uzun uzun himaya kılaması, videoya kılaması. Uzun uzun ki bloggerlik kılıp olması. Bu hazır bu adamı tıkıp koysa. Yerdeki ki televizyonda ana kadar aytasın dedi. Otaxon tuhmat kıldı, menga yopishdi, pagonimni yuldi. Bo'lmasa meni anaqa haqorat qildi deb qamoq beradi. Shuning uchun Tanzila Norboyeva qonunchilik palati, senat agar bu o'zini o'zi odamlar himoya qilmasa, ertaga ani ichki ishlarda nechta o'lim bo'ldi. Kecha Zokir Almatov ham aytdi. Bunaqa xodimlar so'roq qilishi bilmasa, muomala madaniyati bo'lmasa odamlar bilan ishlashib bo'lmasa, bir kun ham ichki ishlarda ishlamaydi, ularni o'zini ishdan olib tashlaymiz dedi. Men shaxsan Zokir Almatovni, Po'lat Bobojonovni, prezidentimiz qarorini qo'llayman, lekin bu qaror butun xalqni ko'taradi. Bizga bosh vazirni ham olishga haqqimiz bor, senatni ham olishimiz, ichki ishlarni ham hammasini videoga. Ular uyda o'tirgani yo'q, siz uyga kirib boryotganingiz yo'q. Agar uyga kirib, yalang'och xotinini, bola chaqasini qo'lsangiz, ana sizni unda haqorat qildi desa bo'ladi. Lekin ichki ishlar xodimlarini davlat xodimlarini, senat bo'ladimi, bosh vazir bo'ladimi, viloyat hokimi bo'ladimi, tuman hokimi bo'ladimi, ko'lash ko'chadagi valomat bo'ladimi, endi ko'chani yo'q qilib, bura endi ko'cha bo'lmoqchimi? Hech qanaqasiga. Bu qonun qabul qilinsa, butun xalq ko'tariladi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana imkon qadar like bosinglar, Olim Sulaymonov kanaliga a'zo bo'linglar. Kalmon otani yoshlariga yosh kirib, iroyat yuzlarga chiqib yuring. Rahmat. Sizlar o'zlaringizga savol beringlar. Shu lavozimda ishlashga men munosibmi yo'qmi degan savolni beringlar. Agar munosib bo'lsalaring, bu sado haqdan sizlarga javob kelsin. Sado kelsin. Sizlarni ko'rganda ular rozi bo'lsin. Xalqparvar deputat Olim Sulaymonov kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Thank you.
Xalqparvar deputat Olim Sulaymon kanaliga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.